Assalomu alaykum. Biagomiz Info uz YouTube kanalimiz kuzatuvchilari, obunachilarimiz, aziz yurtdoshlar. Bugungi video roligimiz chuvalchanglarga ozuqa berish jarayoni, ya'ni yashik usulida chuvalchanglardan foydalanib biagomiz ishlab chiqarish, tez sifatli darajada ishlab chiqarish jarayonlarini ko'rsatamiz. Videomizni kuzatib boring, like va podpisatsiya tugmalarini bosib bizlarga obuna bo'lib, qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddamiz. Mana aziz yurtdoshlar, mana bu şekilde çuvalchanglarimizni yashiklarga joylaymiz. Mana bu yashikdagi çuvalchanglarimiz avval solingan, hozirda biagomiz qilib yetishtirib bo'lishdi. Endi ular uchun oziqa berib tepasiga yashik qo'yapmiz. Mana shu yashiklarning chekkasiga salafan qo'ysak, salafanda biagomizda to'kilishini oldini oladi. Mana ko'rishimiz mumkin. Chuvalchanglarimiz zichligi o'ta oshib ketgan. Endi buni oziqasini bersak, darrov tepaga oziqaga intilib chiqib olishadi. Bunda mana bu qismidagi chuvalchang biagomizni tozalab yeb oladi-da, yeb tepaga chiqadi. Tepaga chiqqandan keyin buni ham yeb bo'lgandan keyin yana ustiga qo'yamiz. Ustiga qo'yganimizda mana bundan lichinka bunga o'tadi. Üçüncüsünü qo'yganimizda, to'rtinchisini qo'yganimizda o'zi bunda tuxumlari ham qolmaydi, hech qanday chuvalchang holati qolmaydi. Bunda toza biagomiz, ilamasdan ham ishlatsa bo'ladigan biagomiz qoladi. Shu jarayondan foydalanish uchun ama ozgina xarajatlari bor. Xarajatlardan qochmaydigan, qiziqadigan insonlar bo'lsa, shu usuldan ham foydalanish mumkin. Bunda chuvalchanglarda tezda biagomiz yedirib, silgiydimi, qachon silgiydi degan savollar bo'lmaydi, tepaga chiqib boraveradi. Bunga namlik berganimizda kerakli namlik bunda qoladi, bunga qisman o'tadi. Uchinchisini qo'yganimizdan keyin bunga o'tadi, bunga namlik uncha o'tmaydi. Bu yashigimizga namlik o'tmaydi, bu biagomiz tayyor bo'lib boradi borgan sari. Keyin bundagi lichinkalar voyaga yetib tepaga intiladi, tepaga intilib ketaveradi. Keyin tagidagi yashikdagi biagomizni, toza biagomizni olib chuvalchanglarga ham achinmaymiz, bemalol olib foydalanishimiz mumkin. Mana bu toza fermentatsiya jarayonidan o'tgan, toza bo'lgan go'nglar, buni bemalol chuvalchanglarimiz iste'mol qiladi. Bunga tashlab ko'rilgan chuvalchanglardan ko'rib sinab ko'rilgan, sinovdan o'tgan. Masalan, sinashimiz mumkin. Mana yedimi, yo'qmi degan savollarga mana kuzatishimiz mumkin. Chuvalchanglarimizga agar go'ng yoqimli bo'lsa, boshini pastga qaratib, tezda kirib ketishga harakatini qiladi. Agar chuvalchanglarimizga go'ng oziqamiz yoqmasa, albatta chuvalchanglarimiz bor bo'yi basti bilan cho'zilib boshqa joylarga ko'chishni taraddudini ko'radi. Mana ko'ryapsiz, fermentatsiya jarayonidan o'tgan shu yuvilmagan go'ng. Mana chuvalchanglarimiz kirib ketyapti bemalol. Sizlarga ham shu usulda taklif qilamiz, bemalol foydalanib bir o'zlaringiz natijalaringizni olishlaring mumkin. Mana o'zi ustini biagomiz holatiga keltirib bo'lishgan. Mana buni yana tagiga tushib qayta ishlab juda ham mana ko'rishimiz mumkin. Ozish holatiga kelgan, dietaga o'tirish holatiga kelib qolgan. Agar qiziquvchilar bo'lsa, mana shu holatda ham chuvalchanglar sotiladi kelishilgan narxda. Chuvalchang zichligi o'ta ham a'lo darajada mana. Mana bu chuvalchanglar juda ham tez ishlaydi, o'ta ham tez ishlaydi. Buni bir haftaga qolmay
Hatta 2 haftaya kalmaya iyi bulardı bu bana bu. Bir gün yenge azıqamızı. İnşallah. Görüyorsunuzlar, çölçenler ütüyem ziç halatta köpeyişken. Bu zamanda satı ucara yolları gitgen. Bir gün azıqamızı kaytetten yine işlep. Yine alınmagan de halatta kilişi yaptı. Mesela meşeyde görüşümüz mümkün. Uzi bu yerdan çuvalchangni olingan. Olingandan keyin ham olinmaganday turibdi. Zichligi a'lo. Zichlikdan cho'chilmaydi. Bemalol bonuslarimiz bor. Bu dehqonchilik behijolat 3ta banan garabkasi 1 kvadrat hisoblanadi. 1 kvadratimizga İnsaf sarı bereke deyiladi. Şu adamla özüge karab, muamelesine karab. Adam ajratış yok. Bahalı kudret. Niyetine karab. Allah'ta dilimizge soganiga karab. Avalım var. Biz koşup, bonuslar koşup beri uğramız. Kızı koçular bosa. Bemalol müracaat kılıçların mümkün. Ekrandaki nömerlerimizge. Aziz dostlar, sizler deyem şu. Tecrübeni kullanıp görüşlerinde maslahat kılamız, maslahat veremiz. Videomuz yokken bosa, like, patpisası tügmelerini basıp, bizge abone olup, bizi kullanıp kuvvetlap tursaların. Kolumuzdan kegence, bahalı kudret Allah'ta birgen, bizge şu küçük medeti bilen sizlerge tecrübelerimizi namayan itibaramız. Sağ olun.